yerga oling. Farg'onadanmi aka sizlar? Farg'onadan aka. Nima deysiz? Taklif berasizmi shu ketadiganlarga ishonsa bo'ladimi? Ha, ishonsa bo'ladi, zo'r ekan aka. Ketilyapti, to'g'rimi брат? Haqiqatdan mashina keldimi? Ha, mashina keldi. Mana ketilyapti aka ukalar. Tomlarga bagajlar urilib, чётко behijolat обращаться qilib bog'lanaverasiz. Akamiz Toshkentda qoladi, a брат? Toshkentda. Nima deysiz? Bosishaversinmi layklarni? Bosing layk. Mana bosinglar mana aka ukalar mana. Yomg'ir yog'sa ham mana akalarimiz sumkalar uryapti. Ketilyapti aka ukalar. Ishonchli nomerlar ekranda bo'ladi. Layklarni urib, layklar бесплатный olovlardan berib yuboringlar aka ukalar mana.